Peshqadam bo'ladi musulmon odam. Oxirgi vagonda bo'lmaydi. Ikkinchi, uchinchi sort odam bo'lmaydi. Alloh taolo siz bilan bizdan birodarlar musulmonlardan peshqadamlikni kutadi. Birinchi bo'laylik biz bor bo'lgan sohada. Chunki payg'ambarimiz aytganlaridek, Alloh taolo ishlarning oliylarini, yuksaklarini yaxshi ko'radi, past razil tubanlarni yomon ko'radi degan. Hozir qaranglar, agarchi shu himmatini ko'rsatadigan, himmatini darajasini ko'rsatadigan asbob bo'lsa, juda ko'p yoshlar yerga qarab qolardik. Himmat yo'q. San endi barmoq bilan sanadigan darajada mashina bo'lsa, telefon bo'lsa, bir foyda keltiradigan tijorat bo'lsa, bo'ldi, oyog'ini osmondan qilib yotsa. Biz ummat qachon shunaqa holatga tushib qoldik? Bizga bo'laveradi shu, yetadi shunisi deydigan bo'lib qolgandan keyin qolib ketdik. Bora shunaqa narsa. Shuning uchun birodarlar, Alloh taolo al-Vitr, toq bo'lgan zot, yakka zot. Biz bu ismdan qanaqa ulush olamiz aka o'zimizga? O'zingni sohangda birinchi bo'l. Shunday qilsang Alloh seni yaxshi ko'radi.